Facebook'dagi, ijtimoiy tarmoqlardagi xonbibi Himmat qizi. Yaxshi. Bitta o'g'lim bilan turaman. Uni ham turmush bo'lmagan. Obbo. U ham mendan battar uyatchi edi. 47ga kirgan. Qaradingizki, 80 yoshli otaxon o'ylanyaptilar. Menga hali yana 5 yil bor ekan-ku. 25 yosh qoldiman, ha? Bir xillarga yoqadi, bir xillarga yoqmaydi. Men to'g'risini aytish kerak. Keragisi yo'q degandan keyin o'g'illari. O'g'lini uylantirdim. To'ylantirdim, yuqildim, joy qildim, ish qildim. Ish bilan bo'lmaydigan bo'ldi. Demak, siz o'zingizni qizingiz bilan u odam o'zini o'g'li bor edi. Qizim bilan o'g'li voyaga yetkizdingiz, tarbiyaladingiz, uylantirdingiz. Keyin xayr degan. Bilmadim endi, tavakkal deb kelaverdim. Tavakkal qildingiz. Tavakkal qildim. Chunki ertaga o'g'lim uylantirsa, men yolg'iz qolib ketar ekanman. Qaynatam borganda quda qaraysiz degan ekanlar darrov. Oram aytganiga shoshmang deb. Shoshmang, juda mahliyo bo'lib qoldingiz, Muqaddasxonga mahliyo bo'lmay turing, hali yerda bor. Ye, bu bittagina o'zim kerak ekanman u, bolachaq ham kerak emaskan u deb qolmasin-da. Sizning ishingiz bo'lmasin. Bu ularning shaxsiy ishi. 80 yoshda turman, aytdim-ku bitta do'stim bor edi. Qazandib spravka olganmi o'zini? Yo'q, olmasa ham uning ishi. O'g'illarini o'zlari ham qo'l ko'tardi-da bularga. Ha. U nimadir yemadilar, to'ydilar. U nimadir qiyomatga qo'ydilar. U mehrdir, yemadilar, to'ydilar. U diydordir, qiyomatga qo'ydilar. Assalomu alaykum azizlar. Barcha-barchadan duolar olib va albatta har bitta kuniga yaxshilikdan o'ziga haykal qo'yatgan yaxshilar. Yor-yor dasturi yana sizning fayzli xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum azizlar. Xudoya xudovanda hammamiz bir-birimizga mehribon bo'lib, didor degan narsani qiyomatgacha qoldirmaylik. Har kuni bir-birimizni didorimizni ko'rib yurishi Allohim nasib qilsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Sizlarni ko'rib turganimdan mag'oyat xursandman. G'oyibona ko'rayotganlardan bag'oyat xursandlar. Biz esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Umarjon Rahimov 75 yoshda ekanlar. Toshkent viloyatidan kelibdilar. Tez tibbiy yordam xizmatida faoliyat yuritar ekanlar. Ahli ayollari vafot etgan ekan. Marhamat. Umarjon Rahimov 1946 yil Toshkent viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi 2016 yil og'ir xastalikka chalinib vafot etgan. 3 nafar farzandi, 1 qiz, 2 o'g'li bor. Hozirda Umarjon aka pensiyaga chiqqan. Hayotdagi shiori hammada bir narsa bor, bu umid. Kimda hech narsa bo'lmasa ham umid bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'-salomat bizlar. Mana taklif qilingan ekanmiz kelish xonadonlarga. Endi sizning xonadoningiz to'g'ri aytasiz. Kim bilan keldingiz? Qizim bilan keldim. Yuringda borib bir naqib kelyapsiz. Uylantirib kelyapsizmi bir? Shunaqa shunaqa. Siz xursand bo'lib kelyapsiz. Kelmayman nima? Tez tibbiy yordamiga tez yordam ko'rsatgisi kelibdi-da. Men ishlaganman to'ppa-to'g'ri. Ha, yaxshi. Ayolim ham tez tibbiy yordamda ishlagan. Olamdan o'tib ketdim. Shunga endi keldik endi sizlarni bir yordamingizga tayanibkin deganda umid qilib keldik. Ha, omadingiz bo'lsa bo'ldi. Xudo xolasa. Nechta farzandingiz bor? 3ta farzandim bor. 2 o'g'il, 1 qiz. Ha, bu kichkinasi. O'zdanchasi. Ha, yaxshi. Bitta o'zingiz turasizmi yoki kelinlar bilanmi? Bitta o'g'lim bilan turaman. Uni ham turmush bo'lmagan. Obbo. Uni ham qo'l xotin bilan berish kerak edi. U ham mendan battar uyatchi edi. 47ga kirgan. Ha. Farzand bormi? Yo'q, farzand yo'q. Men Murodxondan iltimos qilamiz bo'lmasa, keyingi galga akangizni olib kelasiz. Akangizmi? Aka. Akasi. Yo'q, qulog'idan ushlab olib keling endi. Hozir otani o'ylantiradi Murodxon, keyingi gal akasini o'ylantiradi. Bo'ldi, yaxshi. Ha, bu savoblan tayyor. Qasam olsa agar insof berib qolsa, topilib qolsa kim biladi. Yaxshi, yaxshi. Necha yil yashadingiz turmush o'rtog'ingiz bilan? 43 yil turmush ko'rdim. Ha. Ayolimga gap yo'q edi endi. Kasal bo'lib qoldi, saxr kasal bo'lib qoldi, shunga duchor bo'lib qoldi. Xudoy joylari jannatda bo'lsin. Ismlari qanaqa edi? Nasiba edi. Nasiba opa. Endi Umarjon aka faqat to'g'risini aytamiz. Kimlar uchundir hayotingiz albatta saboq, maktab bo'lishi kerak. Qandli diabet kasalligi asosan shu asabiylashishdan va noto'g'ri palapartish hayot, turmush tarzidan bo'ladi-da endi. Shu jahl qanaqa sizda? Majon aka? Men jahlim
Naga jangan naga mas cacing tiket tu bukan bela. Asunga, ini dah tak sedap. Dari apa building ze? Nanti ayam muzak hormat keladam, hormat kelam. Ya mana hormat keladam? Mana kerjim dan suruh sejam belada. Masih ber urup sok makan mana? Bir marta ham qo'l ko'tarmagansiz. Qo'l ko'tarmaganman. Nasildan ham bo'ladi. Rahmat bo'lmagan. Qo'l ko'tar. To'p-to'r gapingiz. Qand kasali nasildan ham bo'ladi. Nasildan ham. To'p-to'r. Ko'pincha ishda bo'lganmisiz? Ana. Siz sog'inib qandli diabetga uchraganlar. Ana. Otasi, onasi qand kasal bo'lsa? Ha, borlarda, ularda bor. O'tadi. Endi nima bo'lganda ham Omina opa, men shu ayollar toifadoshlarimizga qarab yon bosaveraman. Yon bosaveraman, tokim shu erkaklar yana ham bir bizga munosabati yaxshi bo'lsin deyman-da. Ha, mayli. Nasiba ona qolamizga joylari jannatda bo'lsin. Qizim, nima endi nima qilib ketdingiz? Bitta o'zingiz o'g'ilcha ishga ketib qoladi. Kechalari men Ortak ko'rsatuvda ko'p gapiraman-da, ash gapdi mana. Eshitaman. Ota-onani yolg'izligini ko'rgan bola qiz vazifasi yetish kerak. Mendan bir 50 yil oldin bu gap aytishgan menga. To'g'ri gapirsiz. Farzandlar ota-onaga yetish kerak ekan shu yolg'iz qolgan paytda uylantirib qo'yilik yo uzatilik deb. Mana shuni qilgan farzand to'zichi bir oqilona tarbiyali farzand so'radi. Haqiqatan. Endi otam 70 kirdi, 80 kirdi. Bas yursin. Yetishdi bolalar. Bolalar deydigan bolalar ham bordi. To'g'ri. Ko'zim qiymadimdi shu bolalarni nima qilmay deb o'ylanmadimdi. Keyin hozir ozgina naqa bo'lgandiki. Yor-yor dasturi chiqqandan keyin to'g'risini aytavering. Qaradingizki, 80 yoshli otaxon o'ylanyaptilar. Menga hali yana 5 yil bor ekan-ku. Menga nima qilibdi deb keldingiz. 86 edi, 86. 86 yoshda hattoki. To'tamlatgan o'rtoqlar kelib o'ylanib ketganiga men bir chiqib qolib ketdim. Yaxshi ham yor-yor dasturi ochildi-yu, barcha yolg'izlar uchun najot qal'asi ochilgandek bo'ldi. Xo'sh, Umarjon aka, bittagina savolim bor, kelinlarni chaqiramiz. Men chaqiraman. Ayollardagi qaysi bir xislat borki, sizni hozir ko'z yosh bilan eslattiryapti o'sha ayolingizning xislati? Nima shu men qiziqayapman? Qanday Nasiba onamiz hech kimga o'xshamagan tomonlari uchun o'ylanadi-ku erkaklar, bunday qaraydi. Yurish-turishi, gap-so'zlari, muomala madaniyati nimasidir yoqadi. Qaysidir erkaklarga bitta qaragandan chiroyli bo'lsa yuragim deydi-da shunga o'ylanadi. Qaysi biri bo'lgan? Menga sekin gapirib, yumshoq gapirardi. Ha. Ishdan kelganda dadasi yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Keladimni endi dala ham ekardim. Ha. Dalaga ham ketib qolaverardim, kelib choy ichardim, dalada bolalarga endi nima qilish kerak edi endi. Biz menda turib kelardim-da, sutkalik ishlaganmiz biz. Yaxshi, yaxshi. Shuning uchun kelgandan keyin kutolardi keyin o'z ishga ketardi. Ana ko'rdingiz, men aytdim-ku. Bu sog'inishdan qandli diabet bo'lgan desa ishonmaysiz. Bunaqasi uchraydimi yo'mi deb o'ylamasdan yurdim. Qizim bunaqa yurishingiz bo'lmaydi dedi, mana nima qilishdi. Ha, yaxshi. Biz esa kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Muqaddas Umrzoqova 50 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan oshpaz bo'lib ishlar ekanlar, turmush o'rtoqlari vafot etgan ekan. Keling Muqaddasxon. Keling. Umrzoqova Muqaddas 1970 yil 9 fevralda dunyoga kelgan. 1996 yildan beri umr yo'ldoshi bilan yashamaydi. Hozirda u uy bekasi. Bo'lajak turmush o'rtog'i og'ir bosiq bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori boshqalardan javobgarlikni his qilishni talab qilishdan oldin o'zing uni his qil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshilarmi? Sizlar ona bola bo'lsangiz kerak-a? Ona qizim bo'ladilar. Ha, qizingiz olib keldimi sizni? Ha. Turmush o'rtog'ingiz vafot etdilarmi? Ha. Necha yil yashadingizlar? 1,5 yil yashadim. 1 yildan oshiq. 1,5 yil yashadim. 1 yoshga to'lmay o'tib qoldi alamdan. O'sha bilan yurvurdingizmi? Yo'q, keyin turmushga chiqdim. Ha. Shu bilan 6 yoshida o'g'illar ularni xo'jayinimi. Ular 4 yoshida borgan. Shu bilan 14 yil yashadim. Ular uy joy bo'ldi. Hammasi bo'lgandan keyin chiqib bo'lmay qoldi hayotimiz. Ha. Ajradizmi yo vafot etdilar? Yo'q, chiqishtirishmadi. Kerakisi yo'q degandek. Kim chiqishtirmadi?
o'g'illari. O'g'lini uylantirdim, joylantirdim, uy qildim, joy qildim, ish qildim. Shu bilan bo'lmaydigan bo'ldi. Demak, siz o'zingizni qizingiz bilan u odam o'zini o'g'li bor edi. Qizim bilan o'g'li voyaga yetkizdingiz, tarbiyaladingiz, uylantirdingiz, keyin kerak bo'lib qoldingiz. Otasini o'ylamadi. Otasi yo'q. Otasi men turaman shu xotin bilan demadimi? Yo'q, naqa demadi. O'g'lim nima desa shu dedimi? Uylandim endi hozir? Yo'q. Ana. Endi uy-joy buni qiziga qoladi deb qo'rqqanda ular nazarimda, yana bilmadim. Uzatganman. Chiqqanmisiz? Uzatganman, ikkita nevaram bor. Xudo peshonasiga bersin buni o'zini. Peshonasiga bersin. Qolib ketadigan qizmas. Joy bor, Xudoga shukr. Allohga. O'zi bilan o'zi. Albatta, albatta. Omina opa, To'xtamurod aka. Endi shu sizning bitta gapingiz bor-ku, Amira opamda. Shu niyat noto'g'ri bo'lgan deysiz-ku. Shu niyat noto'g'ri bo'ladi-da. Kelinlari ham kelsa, To'xtamurod aka, 10 yil yashasa kelin, keyin ro'yxatdan o'tkazaman. Yoki bo'lmasam, mayli ko'ramiz, hali biron yil yashasin, keyin ro'yxatdan o'tkazaman. Yo, mashinani o'zing nomingga ol. Noming, ha. Yo, qanaqa xotin keladi? Shu niyat, qara, endi. Xo'p, o'g'illarini uyli joyli qilibdilar, uylantiribdilar. Endi keragi yo'q. Bu qanaqasi bu? Odamiylikni qaysi bir chegaralarga to'g'ri keladi bu? Mana qizlari turmushga chiqib ketdi, mayli, Muqaddasxon. Endi bilasizmi, ba'zida mana barobar emasdi. Barobar emas. Har xil ziddiyatlar bo'ladi, har xil past balandliklar. Amin opa, to'xtamurod aka. To'g'ri. To'g'ri. Ko'z yoshingiz nimaga to'xtamayapti? Qiyin mehnatingizga, a? O'tgan umringizga. Vafodor ayol bo'lgansiz, to'g'rimi? Sizni himoya qilmadimi shu erkak? Nomard bo'lib qoldi-de. Mana sizga. Qizlardan so'raylik. Eting bo'lim, nima ismingiz qanaqa? Madinaxon. Madinaxon salom. Nimaga onangiz yig'layaptilar? Siz endi bilasiz-ku. Onam shuncha nima desam bo'ladi? Sabr qildi. Sabr qildi, qanoat qildi. Ko'rmagan kunlarini ko'rdi dayatda. Yomon kunlari ko'p bo'ldi. Urdimi? U erkak. İçerdi ko'p ichardi. Ha, yaxshi qipsiz. Achinmay, ko'zi yosh. O'g'illarini o'zlari ham qo'l ko'tardi-da bularga. Shuni ko'chira olmayapti. Shu o'tgan umriga achinmayaptilar-da. Yo'q, o'tgan umriga achinmayapti bu inson, qadriga achinyapti. Qadriga. Shu mehnatiga, qancha mehnat singdi. Endi o'g'li qo'l ko'targandan keyin Umarjon aka, endi bu qanaqasi bu? Onaga qo'l ko'targan oqpadar bo'lib ketdi uje. Xudoni o'zi oqpadar qilib qo'ydi uni. 6 yoshdan boqibdi, uylantiribdi. Xudoni o'zi oqpadar qilib qo'ygan bo'lib. Oq yugan, oqtaragan. Hozir mana o'zim ota-onam o'tib ketganlar, akam kelinoyim ham o'tib ketdi. Ukalarim uydaman, 3ta kelin bor. Kelinlarim ham, ukalarim ham bahosi yo'q. Endi baribir o'zingiz xijolat bo'lasiz. Shu endi uyingizni o'tga tashab keldingiz. Birgalikda har holda uyni oyoqqa turg'izgandirsiz. Ayol bo'lsalar ham baxtli qilib shundoq tashlab kelgan ekanlar hovli joylarini. Sizlarni ko'rsatib uylarni rosa yaxshi ko'rib ko'raman. Rahmat sizlarga. Kattagon shunaqa ko'rsatib uylar ko'p bo'lsin. Shu onamga yetdim men. Shunga bir qatnashib ko'ring. Balki baxtingiz ochilib ketar. Bir ko'raylik deb o'tkazdim. Qo'y, nima qilaman qizim? O'zbekchilik, do'st dushmanim ko'radi, boshqa qiladi. Nima qilaman dedilar? Norozi bo'ldi. Rosa qiyin bo'ldi. Ko'nmadilar oxiri, ko'ndirib. Yaxshi qildingiz kelib. Ismingiz nima qizim? Madina. Madinaxon. Qarang, onalarini yetaklab, yor-yor dasturiga olib kelib, shu onam ham 50 yoshda bo'lsalar-da, hali ham yolg'iz yashamaslikka, baxtlarini izlashga va o'zlarini yana ham hamrohlarini topishga vaqtlari bor deb dasturimizda tushunib kelganingiz uchun va eng muhim bilasizmi? Yana bilmadim, yaratgan egam endi o'zi bilguvchi. Onani hajga olib borgan bilan barobarda, uni taqdiriga chiroyli qarash. Amina opajon, bilmadim endi yosh ulug' insonlarga qarab mana. Bugungi farzandlarimiz juda rahmat. Ha, juda aqlli farzandlar ekandik. Aqlli farzandlar ekan. Qizimiz otasini yetaklab kelibdi. Azizlar, qani edi yurtimizda mana shu kabi qizlar. Mana ko'ryapsizlarmi, yana qizlar. To'g'ri, o'g'illar ham bizga olib kelishadi ota-onalari, lekin bugungi dasturimizda aynan qizlarimiz yolg'iz otasini, yolg'iz onasini olib kelishgan. Ajab emas. Yor-yor dasturida yor-yorlar yangrab qolsa, sizlar ham duo qilib turing azizlar. Xo'sh, Umarjon aka,
kayfiyatingiz menga yoqyapti-da. Juda mahliyo bo'lib qoldingiz, Muqaddasxonga mahliyo bo'lmay turing, hali yana bitta bor. Hali mahliyo bo'lganimcha yo'q. Ha. Xayol surib qoldim. Ko'ramiz endi, odam odam ko'radi-ku. Shu o'sha mana yaxshigina nag'alari ko'rinib turibdi. Mahliyo bo'lib o'tiribman deng. Mahliyo bo'lsam bo'lgandirman, to'ppa-to'g'ri. Endi albatta qizlardan ham eshitamiz. Ma'murxon, bizam nima deymiz? Sizlar rozi bo'lsalar, adamlarga yoqsa. Sizga yoqtiram, qizlarga yoqqani adalarga yoqadi ko'pincha. Adayizam bularga yoqish kerak-da. Ha, ay, hali ma'murax Muqaddasxon yashaydigan ikkalovlikda. Ha, albatta. Bir-biriga yoqish kerak. Bir-birining ko'nglini topib o'tirishlik kerak. Ajoyib taqdirlar, ha. Farzandlar ota-onalarga chiroyli baxt tilayapti, saodat tilayapti, asarlarim o'zimni. Lekin ichidan o'tayotganini shular o'zi biladi, Xudosi. Qani edi, shular baribir endi nima deydi? O'z baxtida bitta baxtda qo'sha qarsaydi-ku, bularga bunchalik nima bo'lmas edi. Xo'sh. Muqaddas, nima deb o'ylaysiz? Qanday bir inson bo'lsa-ki, sizni umringizga yo'ldosh bir kiradi. Haqiqiy umr yo'ldoshi bo'lib. Menga menda o'zim uchun yashashim kerak. Albatta. Bolalaridan tingan, o'zidan tingan bo'lib alohida bo'lib o'zi uchun yashaydigan bo'lsa, biz bir-birimiz uchun yashardik. Endi bolalari bo'ladi, siz ham qizingiz bor, bir-birini hurmat qiladigan bo'lish kerak-da. U bolalari kelsa siltamaysiz, mehmon bo'lib keladi endi. Kelinlar bo'lishi mumkin, ularni bir mehr bilan kutib olasizmi? Yo faqat o'zigina kerakmi? Yo'q, endi menda ham qizim bor, nevaralarim bor, shukr ikkita. Ha? Endi shu bir oila bo'lsak deng-di? Bir chiroyli oila bo'lishni xohlayman deng. Sizga gapingizni hozir eshitib, "Ye, bu bittagina o'zim kerak ekanman, u bolachaqam kerak emas ekan u" deb qolmasin-di. Endi o'zim uchun yashayman deganda, oilam uchun yashayman deysiz-di. Bular ham o'z insobli, mo'lli bo'lsa. To'g'ri. Ularni qarindoshlari, qizlari, bolalari, sizlarning qarindoshlari, qizlaringiz, bolalaringiz, nevaralaringiz hammasi yig'ilsa, meniki uyimdagilarga yetib olamikan deb o'ylab turmanda. Mani qizlarim, o'g'illarim, kuyovlarim, avaralarim hammasi kelsa 51 ta bo'lar ekan. Yetolmaymiz. 5-6 yildan beri mehmon chaqirmayapmiz. To'g'ri qilasiz. Agar siz 51 kishiga oldin joy qilishim kerak edi, kim mehmon chaqirsin? To'g'ri qilasiz. Sizlarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Lekin Xudo xohlasa. Ya u darajali ko'pchilik emas, cho'chitib yubormang. Bular bitta qiz-ku, bitta qiz. Sizda uchta telefon bor, telefondan aytiladi. Kunni tanlab haftada galing bilan kellaring deb qo'ysa, shunda ko'payib ketadi. Marhabo Karimovada, jon qizlarim, navbat bilan kelinglar, deb. Nima deyman, savolingizni? Ha, men sizga o'ylaydim. Mani yoshim sal ulug'roq. 75 yosh. Ha, to'ppa-to'g'ri yetish kerak edi buni. Ha. 25 yosh qoldi. 25 yosh. Bir qilay yoqadi, bir qilay yoqmaydi. To'rsin yetish kerak. To'g'ri. To'rsin yetish kerak. To'g'ri to'g'ridagi. Ish ham dangal odam bo'ladi. Nima qilish kerak? Boshqa nima gapirish kerak? To'rsin yetish kerak. Ertaga san nafsi qolma, mikrofonim bo'lsa ham yoshim yetmay turibman, turg'izib yubordim bu yerdan deb. Yo'q. Shunaqada aytib qo'yganim yaxshi buni. Ha, yaxshi. Tushunarli. Rahmat sizga. Muqaddasxon, mikrofon olingda, men siz bilan ikki og'izgina dardlashgim kelyapti. Hayotda birinchi turmush o'rtog'ingiz mana endi bo'lmadi. Ikkinchisiga chin dildan joningizni berdingiz. Bolalarni bolam dedingiz, katta qildingiz. Butun boshli hayotingizni oilasiga tikdingiz. O'g'ni o'ylantirgandan keyin sizga qo'l ko'tarib uydan haydadi. Shundan keyin ham hech bir o'ylab ko'rdingizmi o'zi? Hayot, oila, ayollik baxti, yolg'izlik o'zi nima ekan? Alloh hech qachon yolg'iz qilib yaratmagan deyman. Jub bilan yaratgan. Shu endi mana qolgan umrimni yaxshi yashash xohlayman o'zim. Hozir bitta o'zingiz yashaysizmi? Ukalarimnikida. Ukalaringizda kelin bor. Qancha umr qoldi deng? Shu. Ular qarshi emasmi ukalaringiz turmushga chiqsangiz?
o'zingiz bilasiz dedi. Siz ham baxtli bo'lishga haqqingiz bor dedi. Endi o'zingiz alohida uy bo'lishni xohlaysiz, ro'zg'oringiz bo'lishni xohlaysiz. Qizingizga 5 kun sug'asiz, 4 kun sug'asiz, kuyovga ham yoqmay qoladi. O'zingiz ham xijolat bo'lasiz. Aka-ukalar ham o'zining turmushi, o'zining eri, o'zining xotini degandek. Bir burchakda qolib ketasiz bir xilda, to'g'rimi? Qani endi mana peshanamda ham bitta erkak bo'lsa-yu, boshimni silasa deb o'tirasiz-da, to'g'rimi? Bo'ladi, bolam, shunaqasi ham uchraydi, xudo xolasa. O'zi baxtni olib qolish uchun nima qilish kerak, Muqaddasjon? Baxt. Bormi o'zi baxt? Yoki shunchaki bir kitoblarda yozilgan, shoirlarning she'rlarida bitilgan bir narsa ekan bu. Nima ekan o'zi baxt? Baxt bor endi kimgadir ertaroq, kimgadir kechroqmi? Endi ishonasiz baxtga bor. Yaxshi. Motivatsiyas menga yoqdi. To'g'ri, to'g'ri. Bo'lmasam Muqaddasxonga javob beramiz. Amir opa, to'xtatdik. Bo'lmasam bizni kuzatishda davom etamiz. Yana bir marotaba eslatib o'taman azizlar. Ayni damda Zo'r TV telekanalining Yor-yor dasturini tomosha qilayotgan bo'lsangiz, Muqaddasxon Umrzoqova 50 yoshdalar, Toshkent viloyatining Parkent tumanidan kelganlar, oshpaz bo'lib ishlaydilar. Turmush o'rtoqlari vafot etgan. Ayni damda agar haqiqatdan ham suyansa bo'ladigan tog'lari bo'lsa, u insonni chin dildan baxtli qila oladilar. Marhamat. Biz esa yana bir marotaba telefon raqamlarimizni eslatib o'tamiz. 95 raqami bilan boshlanadigan, mana ekranimizda ko'rib turibsiz, 195-60-00. Marhamat. Rahmat, rahmat sizlarga. Telegram botlarimiz esa faqat bittagina, u ham bo'lsa pulsiz, ya'ni hech qanday minnatsiz sizga xizmat qiladi. Demak, biz dasturimizni davom ettiramiz. Xonbibi Himmat qizi Mahamova 53 yoshda, asli Samarqandlik ekanlar, hozirda Toshkent shahrida istiqomat qilar ekanlar. Kasb jurnalist, hamkasb ekanmiz. Turmush o'rtoqlari vafot etgan ekan. Keling Xonbibi. Xonbibi Mahamova 1968 yil Samarqand viloyatida tavallud topgan. Hozirgi kunda Toshkentda istiqomat qiladi. Turmush o'rtog'i vafot etgan. 23 yoshli o'g'li bor. Ma'lumoti oliy. O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetini bitirgan. Poytaxtimizdagi bir qancha nashriyotlarda bosh muharrir lavozimida ishlagan. Bo'lajak turmush o'rtog'i oliy ma'lumotli, ijodkor inson bo'lishni istaydi. Xonbibixon bugungi kunda Advokat jurnali muxbiri bo'lib ishlaydi. Undan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda dolzarb mavzularda hamda odamlarning muammosini hal qilishda yordam beradi. Hayotdagi shiori beshikdan qabrgacha ilm izla. Assalomu alaykum. Hammalaringizga ishlaringizga baraka bersin. Rahmat. Rahmat. Kim bilan keldingiz, Xonbibijon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'shnim, ijodkor, shoira Maqsuda Ergashova bilan keldim. Ha. O'zingiz ham shoira? Yo, men yozuvchiman. Jurnalistsiz, ha? Ishingizmi hozir? Ha, ishlayman Advokat jurnalida. Facebookdagi ijtimoiy tarmoqlardagi Xonbibi Himmat qizi. Yaxshi. Xonbibixon, endi baribir inson ijodkor bo'lishi o'zi qiyin narsa. Biz bilan yashashni o'zi yana bir qiyin narsa. Lekin ko'nglingizdagisini topish undan battar qiyin. Ba'zida aytasizmi, yaratgan egam nima qilading, ijodkor qilib yaratib deysizmi? Hamma odamlar kabi oddiy qilsang bo'lmasmidi? Yo, men hech qachon unaqa qilib aytmaganman. Nolimayman ham, shu tanlagan kasbimdan, jurnalist bo'lganimdan faxrlanaman. Mayli, qiyinchiligi bo'lsin, saratonda jaziramasi bo'lsin, qahraton qishning sovug'i bo'lsin, yilib yugurib ishlashga ishtiyoqmand bo'lib ishlayman hanuzgacha. Kimgadir yordam bersam, shunaqangi ko'nglim ko'tariladi. Xuddi bir unga bir qasr qurib bergandek bo'laman, go'yoki. Farzandlaringiz bormi? Bitta o'g'lim bor. Necha yil yashadingiz turmush o'rtog'ingizmi? 14 yil yashadim. Vafot etdilar. Avtofalokat tufayli vafot etdi. Hozir o'g'lingiz necha yoshda? 23 yoshda. Ha, uylantirganmisiz? Yo'q. Endi uylanadi, xudo xolasa. Yaxshi. Xonbibixon, siz bilan bir mazza qilib gaplashadigan lahzamiz ekanda, Maqtajon, siz ham balkim suhbatimizga qo'shilarsiz, qalamkash sifatida. Yo'q, ayol bilayam. Ha, shu ma'noda aytaman, To'xtamurod aka, Amir opa. Mana bemalol gaplashishimiz mumkin. Qalamkashsiz.
xalqimizni mana shu narsani qabul qilishi qiyin bo'ldi-da. Boshida. Rasmi boshida. Juda ham qiyin bo'ldi. Biz o'yladikki, buni xalqimiz haqiqatdan ham shunday qabul qilib ketsa, bu ko'rsatuv tez kunlarda yopiladi degan xayolga ham keldik. Lekin niyatimiz ulug' edi. Niyatimiz ulug' edi. Va xayrli edi. Tokim mana shu uyda o'tirgan jamiyatimizdagi yolg'iz ayollarga, yolg'iz erkaklarga va baxtini topa olmasdan shunaqangi bir yaxshi qizlarimiz bor, o'tirib qolgan qizlarda, endi men ularni otini aytkim kelmaydi. Shunaqangi bir yaxshi insonlar. Mana shular uchun ham bir ko'rsatuv ochgimiz keldi. Aslida hamma narsaga aqlimiz yetardi boshqa ko'rsatuvlarga ham-da. Nima deb o'ylaysizlar? Sizlar ham mana shu ko'rsatuvni chin dildan bir, hech bir bo'yamasdan, bejamasdan nima deysiz? O'zi kerak mana shu ko'rsatuv yo'qmi? Albatta kerak, chunki men buni birinchi sonidan boshlab erinmasdan har bir sonini iloji boricha YouTube kanaldan ko'rib boraman. Aha. Har bir sonini diqqat e'tibor bilan ko'raman. Bu o'sha uyda o'tirib qolgan, hech kim bir-birini tanimaydigan, domda yashaydiganlar uchun juda ham bir yaxshi, xayrli ishni boshladilar desam mubolag'a bo'lmaydi. Iloyo bu ishlaringiz iloyo xayrli bo'lsin, bardavom bo'lsin. Mana shu koshonalarda har doim yor-yorlar yangrasin. Men juda ham xursandman. Rahmat. Mana shu ko'rsatuv ochganlaringiz uchun. Sog' bo'ling. Maqsad sizdan ham ikki og'iz eshitgimiz kelyapti. Bu ko'rsatuv chiqqaniga 3-chi sonida e'tibor berib ko'ra boshlaganman to'satdan. Bu kishiga Telegramdan yozib, siz ham ishtirok etsangiz bo'lar ekan. Mana o'zimizdan ham chiqibdi. Boshqa davlatlarda, mana Rossiyalarda ochiqcha hamma narsa oshkoralik. O'zbek ayollar hech qachon men turmushga chiqaman, mana deb otilib chiqmagan, har doim hayo ibosi bilan ajralib turgan. Baxtsizlar ham ko'p, baxtlilar ham ko'p inshaalloh. Juda ham yaxshi ish bo'libdi. Yana siz chiroyli gaplar bilan, dadil gaplar bilan o'sha bu kishini yoningizdagi nimalar hammasini hissasi juda chiroyli gaplar bilan o'rab chiqyapsiz-da, o'sha aytolmagan his-tuyg'ular, ayollarning ichidagi dardlar hammasini ochiq aytib beryapsiz-da, har bir isbot bilan keltirib. Allohga shukr, mana nasib qilgan ekan birga o'tirish. Ana ko'ryapsizmi? Amina opa, labay. Mani ham savolim vardı. Xo'sh, marhamat. Jurnalist bilan yashash osonmi qiyinmi? Bu savol sizga. Agar javob bera olmasangiz, borib pochtadan kiyovdan so'rab kelaman. Jurnalistlar faqat gapga o'qiydi deb 5 yil. Endi To'xtamirjon, jurnalist ham juda katta inson. Jurnalist har bitta gapini o'ylab gapiradi. Maqsadjon, aytinglar, xomi. Ayting, biz gapga o'qiganmiz. Hozir sizga zo'r gap bilan javob beramiz. Marhamat, ha. Lekin uyda jurnalist gapga o'qimagan bo'ladi. O'sha erning har bitta so'zini e'tiborga olib, o'sha erkak bilan bamaslahat har bitta ishini qiladi. Hattoki men rahmatli xo'jayinim bor paytda mashinkada yozardim uyda ijodimda. To'xtat desa, o'sha joyda to'xtatib, o'shani aytganini qilardim. O'shani jurnalist bilan yashash. Og'ir emas. Men ham boshlovchilarning qatorida odamman, ham kuyov jo'raman-da, o'shanchi odamni yonini olib gapirdim xolos. Ya ertaga nima kutayotganini bilish kerak, taqdir bo'lib qolsa. Ha. Mayda. Nima bo'lganda ham, Xonbobixon, biz siz bilan tengdosh ekanmiz Muqaddasxon. Juda ko'p o'yladik-da, haqiqatan ham aytganingizdek, Rossiya telekanallari Turkiyada, Qozog'istonda, umuman o'zi ham butun dunyoda, MDH davlatlarida, butun dunyoda bu yo'nalishdagi ko'rsatuvlar bor. Ammo bu rakursdagi ko'rsatuvni aynan ona O'zbekistonimizni olib kirishimiz va buni xalqqa ma'qullatish juda qiyin kechdi. Hali hanuzgacha aytishadiki, nima san menga o'z aytganingizdek er kerak, menga xotin kerak deb chiqasiz. Yo'q. Bular unaqa deb chiqmayapti. E'tibor beryapsizmi? Hattoki biz milliyligimizdan qochmagan holda chiroyli go'shanga qildik. Yana bitta tarafi bor. Biz asosan ko'pincha bevalar va yoshi ulug' insonlar va aynan yoshlardan ko'ra, to'g'risini aytamiz, jamiyatimizdagi yolg'iz qolgan ayollar va erkaklar bilan turmushga chiqish yoshidan o'tib qolgan qizlarimizni o'yladik. Astoydil. O'zbek ayollarini siz maqtasangiz, odamlar ishonmaydi baribir. Ha. Men maqtashim kerak-da. Men o'zim ham ilgari bilmas ekanmanmi deyman-da, o'zbek ayoli eng olijanob ayol ekan. Boshqa millatlarning ichida. Nega siz shunga guvohsiz? Bizga ruslar,
Qozoqlar boshqa millatdan kelyapti. Men o'zbekka uylanaman. Uylandi ham. Islom diniga kirdi ham bitta yigitimiz. Rus millatidagi bir yigitimiz o'zbek. Qozog'istondan keldi. Mana kecha shahardan. Qozog'istondan keldi. O'g'lim bor, qizim bor dedi. Katta yoshli uylangan dedi. Men dedi o'zbekka uylanmoqchiman deb keldi. O'zbek ayollarimizni zo'rligini butun dunyo tan olyapti. Zo'rligini zo'r televideniyaga kelib bilib oldingiz. Ha, bilib oladi, kelib. Endi zo'r loyihalar, zo'r dasturlar, zo'r imkoniyatlar faqat Zo'r TV telekanalida bor-da. Endi noy yeb turgan joyimizni oqlash kerak-da, azizlar. Maqtashim kerak. Bu narsani borini to'g'ri aytish kerak. Xonbobixon, to'g'rimi? Qalamkashlar har qanday zamonda, har qanday davronda ular Allohga yaqin insonlar bo'lishadi. Shuning uchun ham ular boshini kundaga qo'yib bo'lsa-da to'g'ri so'zni aytishga o'rganishgan. Zo'r TV telekanali ayni damda eng zo'r dasturlardan biri bo'lgan Yor-yor dasturini namoyish etishda davom etadi azizlar. Demak, xuddi mana shu paytda endi Xonbobixondan men so'ramoqchiman. Xonbobixon, endi mana shu yoshingizda, mana 53 yoshda sizni ko'ngildoshingizni topish osonmikan o'zi? Bilmadim, endi tavakkal deb kelaverdim. Tavakkal qildingiz? Tavakkal qildim. Chunki ertaga o'g'lim uylantirsam, men yolg'iz qolib ketar ekanman. Biz necha yoshda? 23 yoshda. Endi Xonbobixon, masalan, qanaqa inson bo'lsin? Endi ijodkorda ko'proq Muhabbatxon tushunadi. O'shancha ijodkori ko'nglini og'ritmaydigan, ko'ngliga qaraydigan inson bo'lsa, iymonli, Xudodan qo'rqadigan inson bo'lsa deb o'ylayman. Sizni qadringizni biladigan. Meni qadrimni biladigan, shu ayolni qadrini, butun ayollarning qadrini biladigan insonni tanlaydi. Yo'q, endi butun ayollarning qadrini bilmasin. Yo'q, endi. Lekin ba'zida kuyov jo'ralar biz haqimizda gaplar bo'lmasin. Men ba'zida turmush Bizi ijod to'g'risida gaplashdik. Ha. Ba'zida men turmush o'rtog'imga haykal qo'ygim keladi, to'g'risi. Chunki haqiqatan ham ijodkor bilan yashash qiyin. Juda vaqtingiz ish bilan o'tadi. Lekin yana kim kimga haykal qo'yishni yana Xudo biladi. Ya, endi sizni kuyov bolamga ming rahmat deyman. Misol uchun siz ertalabdan kechgacha ishlaysiz. Ana shu tomonni aytmoqchi edim. Oilani masalan birinchi darajada qo'yamiz biz. Lekin ijodkorlarda oila ikkinchi navbatga o'tib ketadi. Shunga ko'ngan erkakka, erga ta'zim qilish kerak, rahmat deyish kerak. Xonbobixon, keling endi ayni damda sizni tomosha qilayotgan qizlarimiz bor. Baribir bizni sizni yoshimiz qizlarimizga o'g'it beradigan yoshda endi barba. O, men apa. To'g'ri. Endi xuddi shu ma'noda o'sha baxtni asrash, o'zi har bitta ko'ngildosh topganda o'sha ko'ngildoshni qanday qilib uni bir nima deydi, hurmatini joyiga qo'yish masallariga va aynan har bitta millatda bu kabi ko'rsatuvlarni xalqqa qay darajada yordam tegayotganini siz qanday bir izohlagan bo'lardingiz? Mana Rossiya telekanallarini ham ko'rgansiz. Boshqa telekanallarni ham umuman o'zi 3-chi renessans deyapmiz. Balkim xalqimizga mana shu narsalarni hazm qildirish uchun ham yaratgan ekan bu kabi hozir qalamkashlarni bizga yetkazgandir. Mana shunday ulug' kunlarda nima deysizlar? Ochiqchasiga aytavering. Bu ko'rsatuv allaqachonlar bo'lishi kerak edi mening nazarimda. Chunki hozir shuncha sonini ko'rib kelayotgan bo'lsam, adashmasam 41-chi songacha ko'rdim. Har holda o'sha sonlarni ayrimlarida shu yor-yorlar yangradi. Shu vodiylarga yor-yorlar ustiga borib keldilaringiz, guvoh bo'ldilaringiz. Kimlardir bir-birini topishyapti, kimlardir baxtli bo'lyapti. Shu baxtli koshonani yaratayotganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Avvalambor. Alloh razı bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Demak, to'g'ri yo'ldamiz inshaalloh. Yaxshi. Xo'sh, bo'lmasam Maqsudaxon, eng avvalo siz endi hozir olib kelganingiz uchun Xonbobixonga endi qalamkashlik faqat yolg'iz Allohga xos, yolg'izlik. Qalamkash bo'lsangiz endi baribir bitta joyda o'tirib yozib o'tirasiz. Vaholanki onaxonni mana 23 yoshli o'g'li bor, birinchi uylantirib ham keyin kelishi ham mumkin edi. Lekin degan joyi bor. Keyin o'sha kelin yoki qudalar buni hazm qila oladimi yoki yo'qmi? Xonbobixon. Voy, o'g'lini uylantirib yerga tegdi deydimi? Undan oldin agar shu inson shu qadam tashlaydigan bo'lsa, marhamat qilib shu narsani hazm qilsa, mana marhamat qizini bersin. To'g'rimi Xonbobixon? Shu narsa ham ko'nglingizdan o'tdimi? O'tdi, chunki o'g'limni uylantirib, keyin men turmushga chiqsam, u kutib turgan ekanda shuni. Ana, degan gap bo'lishi mumkin degan narsalar xayolimdan ancha o'tdi, to'g'risi.
Shu ma'noda ham siz to'g'ri qadam tashlagansiz. Endi bilmadim, u Maqsudaxon majburlab olib kelgan baribir sizni nima bo'lganda ham Yo'q, aqlli, xushli inson deb majburlab olib keladigan emas. Ko'rsatuvlarni ko'rib, qani bir men ham o'zimni sinab ko'ray-chi, bir boray-chi dedingiz-a? To'g'ri. Albatta, albatta. Sinashga to'g'ri, baribir ming bir istihola bilan kelganda endi xon bu xonni ancha biz ijodiy uchrashuvlarda birga bo'lganmiz, Maqsudaxonlar bilan yozuvchilar uyushmasida. Juda bu hozir bizni mamlakatimizda kechayotgan jarayonlarni shunday ochiqchasiga aytadigan qiz bu. Qo'rqmaydigan. Ha, Facebook tarmoqlari Instagram tarmoqlarida juda ham faol. Bitta noto'g'ri gap gapirsangiz, shundoqqina to'g'risini yopishtirib qo'yadigan ijodkor bu. Shuning uchun ham bugun demak yana bir marotaba eslatib o'taman azizlar, yor-yor dasturida barcha ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum va mashhur bo'lgan ijodkorlar orasida ham ma'lum va mashhur bo'lgan Xonbibixon Himmat qizi qatnashyaptilar. Mahamova 53 yoshdalar. Asli Samarqandlik, hozirda esa Toshkent shahrida istiqomat qiladilar. Lari jurnalist, turmush o'rtoqlari vafot etgan. Marhamat, agar kimda-kim, balkim ijodkorlar ichida ham, "Ya, mani taqdirimdagi qiz ekan" deganlar bo'lsa, marhamat, yana bir marotaba siz ekranda telefon raqamlarimizni hozir tomosha qilyapsiz. 95 raqam bilan boshlanadigan 195 60 00 raqamlari sizning xizmatingizda va beminnat xizmat qiladigan yagona Telegram botimiz ham sizning xizmatingizda. Xo'sh, so'z kuyovga. Kuyov demang hali nima bu? Ya, kuyovlikka qaynota. Qaynotam borganda qanday qaraysiz degan ekanlar darov. Onam aytgan, "Ya, shoshmang" deb. Shoshmang. Vaqtinchalik ham kuyov deyman. Yo'q, kuyovlikka nomzodga. Nomzadding? Endi nima ham deyman endi men. Endi o'zlariga qolgan. Meni yoshimni aytib qo'yinglar ularga. 75 yoshim. Ha, mana shu naqa. Em, ularning o'qimishli ekan, jurnalist ekanlar. To'g'ri? Yo, siz qo'lingizda mikrofon gapiring. Shuni siz nimaga o'tiribsiz, kuyov jo'ra? Kuyov jo'ra, men dalda beringlar. Men sizga qo'yishlarni o'raman. Men sizga ishonib gapiraman, to'g'ridimi? Menga ishonib gapirdingiz, yuring. Ha, yaxshi. Ularni ham bilish kerak edi. Albatta, albatta, hammada ko'ngil bor. Navoiy hazratlari aytadilar, "Meni men istagan o'z suhbatiga arjuman" debmas. "Meni istar kimsaning suhbatini ko'nglim pisand" debmas. Axon Bobuxon. Ilohim, ko'nglingizni pisand etadigan, sizni ham ko'nglingiz undan suv ichadigan va ta'bir joiz bo'lsa o'zingizni ijodkorni til bilan aytganda ijodkorni qalbini ijodkor deb tushunadigan bir haqiqiy chinakam bir inson bo'lsin ilohim. Baxtingiz ochilsin. Xonbibixon Himmat qizni yana bir marotaba Mahamovani eslatib o'taman. 53 yoshdalar, asli Samarqandlik. Hozirda Toshkent shahrida istiqomat qiladilar. Kasblari jurnalist. Turmush o'rtoqlari vafot etgan, 23 yoshli uylanmagan bir o'g'illari bor. Marhamat, Xonbibixonni mana shu o'g'ilni o'zim ota bo'lib uylantiraman. Xonbibixonni kaftimda ko'tarib yuraman. Shu ijodkorni qalbini hurmat qilaman degan, hozirni o'zida bog'ladigan insonlar uchun esa telefon raqamlarimizni siz ekranda tomosha qilyapsiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling Xonbibixon. Sizga ham Maqsudaxon rahmat. Sog' bo'linglar. Boshlagan ishlaringiz iloha xayrli bo'lsin. Yor-yorlar tinmay yangrasin. Muxlislaringiz soni milliardlab bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Aytganingiz kelsin. Sog' bo'linglar. Kelganingiz uchun rahmat jon. Xo'sh, Umarjon aka. Telefon raqamlarini darrov kuyov jo'radan olib oldingiz. Bu yog'i ham tezlik bilan bo'ldi. Xo'p. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Endi bugun ko'rsatuv bo'yicha shu oxirgidan boshlasam, Xonbibixonga o'ziga o'xshagan ijodkor, fikrlash qobiliyati kuchli, o'qimishli inson kerakdi. Yoshidan qat'i nazar. Chunki bu ayolni men bilaman-da. Shu o'shaning uchun shunaqa inson bo'lsa telefon qilsin-da. Muqaddasxonga kelsak ichim achib ketdi. Bechora juda qiynalgan, ezilgan, bit 6 yashar bolani voyaga yetkizgan, oxirida uylantirib, kechirasiz, bor ketsan endi kerak emassan degan o'sha bolaga murojaat qilmoqchiman. Yoshing 1 yoshga borganda qaytar dunyo bo'lmasin bola.
Xo'sh, yaxshi. Har ikkalasiga ham juda yaxshi to'xtaldingiz, lekin men to'xtamrot akamdan xafaman. Nimaga? Bu sizni nimaga kuyov jo'raga yordamchi deb mana shu yerda olib o'tiribmiz. Bu Umarjon aka mana shu nazarimda Muqaddas Umurzoqovaga mos edi. Chunki hech kimi yo'q edi. Bitta qizi edi. Aytdik, aytdik. Yo, yoshim dedi o'zi. O'zi yetdi. Endi yoshimni o'zi yetdi. Ha, mening yoshim 75 dedi. Ha, ha. Mening yoshim 75. Na, bo'lmaydi, menga to'g'ri kelmaydi deb ochiq aytdi. Sizga ko'ngillarini aytdilarmi o'zi? Ha, de, endi yoshim kattalik. To'g'ri rakurs bersam, baribir bizning vazifamizda endi to'xtamrot aka, to'g'rimi? Masalan, bu odamga hozir 50 yosh, 45 yosh ham zarilmas, 60 dan o'tgan bo'lsa ham shu hamroh bo'lsa bo'ldi bu yog'iga. Gapirsalar, ha, to'g'ri aytasiz deb turadigan odam kerak-da endi. Ha, shunaqa. Hozir a desalar b degan kerakmas demoqchisiz-da. Shunaqa. Yo, men bu Muqaddas a desa badmasdi. Yo, yo, unaqa demasdi. Lekin o'zi ochiq etdi. Men 25 yosh farq ekan bo'lmaydi deb o'zi etdi. Bo'lmasa bu qiz indamay o'tirdi. Endi taqdirmasdi. Albatta. Eng asosiysi taqdir bo'lmagan. Lekin bu nimaga ham to'xtalib o'taylik Umarjonga ham. Lekin ushoqchoq bir ko'ngil ochiq insonga o'xshaydi. Yo'q, men masalan 75 yosh bermagan bo'lardim. Men ham bermayman. To'xtamrat aka, to'g'risida. Endi bu odam yoshi 75 da bo'lgani uchun ham o'ziga ep ko'rmayapti. Haddan tashqari yoshlani. Mana endi shu 70-ga kirgan bir esingizda bo'lsa o'tgan yilmi yo yilni boshidami haligi galstola taqib o'tirgan odam. Ha, shukrlar aka edi. Ha, endi 35-40 yosh deganlar. Yosh dedi. Ha, ha. Tug'ib bersin menga dedi. Shunaqa deyapti. O'zlari 72 da ekanlar-da. 30-35. 68 edi. 72 edi. 72 edi. E, do'stim deb gapirdim-ku. Ha, yo, nima haqqi yo'qmi? Haqqi bor deydi. Haqqi bor. Yo, so'rashga haqqi bor, olishga haqqi yo'q dedi. Endi to'xtamrat aka. Endi bilasizmi, ko'ngil uniki, ko'ngil uniki, taqdir uniki. To'g'ri, Muhabbatxon, uniki ko'ngil. Xo'sh. Bu 30 ga kirgan, 35 ga kirgan odam maqlaman buni. Ertaga qora ko'ynak kiyib pechanam bo'ylab o'tiraman tepasida deydi-da. Bu ham ularning ishi. O'sha 35 yoshlari. Albatta, siz aralasha olmaysiz. Azizlar, men xursand bo'lyapman yor-yor dasturida bahs shakllanayotgandan va haqiqiy shouga aylanayotgandan. Boring yana o'sha odam. Siz ham to'g'ri. Yo, o'sha odam mayli, menga tug'ib bersin dedi. Endi u odam 70 yoshida farzand ko'rsalar, qachon qaytib qotta qilib o'ylaydi? Yo, uning ishi. Sizning ishingiz bo'lmasin. Bu ularni shaxsiy ishi. 80 yoshda to'man etdim-ku, bitta do'stim bor. Sizga zandir spravka olganmi o'zingiz? Yo, olmasa ham uning ishi. Azizlar, meni pirba davlatlarimni bahsi nazarimda to'xtatmasam hali tonggacha davom etadigan. Lekin ming afsus, dasturimiz uchun ajratilgan daqiqalar nihoyasiga yetyapti. Ilohim, mana shu zaminda hozir endi dunyoga keladigan farzandlarimiz, yor-yor dasturining nevaralari, bolachalari ilohim, el yurtimizga rahmat olib keladigan, dovrug'i dunyolarga yoyadigan yaxshi insonlar bo'lishsin deb bugungi mana shunday ulug' niyatlar bilan yor-yor dasturiga yakun yasaymiz. Azizlar, dastur so'ngida yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'taman. Demak, bizning yor-yor dasturimizga chiroyli idishlari bilan ko'rk bag'ishlab turgan Kibili Home'ga va albatta chiroyli ko'rinish uchun profi salon stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga o'z minnatdorchiligimizni bildirib, dasturimizni aynan shu mana shu yerda biz xayrlashamiz azizlar. Taqdir yo'llaridan osonmas o'tish, necha sinovlar bor uning yo'lida. Yosh esa 18, 20, 30, borlig'ing taqdirning izmi qo'lida. Taqdiringiz go'zal bo'lsin. Ikki dunyo saodatini sizga so'rab qolamiz. Omon bo'ling.